دقات أوغو خلانترو أشبو حكاية تليجرام اجتماعي تارموغدagi kanallarını birden olingan hamda mistik thriller janrida yozilgan va judayam qo'rqinchli. Yuragi bo'sh va qo'rqoq hamda homilador ayollarga eshitishni tavsiya etmagan holda ushbu hikoyani ijro etishni boshladik. Tana noodatiy shaklda, ko'proq go'sht va suyak bilan palapartish to'ldirilgan qopga o'xshardi. Matilda. Soat tungi 11:16. Uchxonalik oddiy kvartiradagi stol atrofida oila a'zolari yig'ilgan. Oyim, dadam, buvim, kichkina qizcha Matilda va men. Ismim Mitch. Matildaning akasiman. Matildaning onasi menga o'gay. 5 yoshligimda dadam u bilan turmush qurgan. Hozir yoshim 18da. Uy ichi suv quygandek jimjit. Stol ustida bo'm-bo'sh likoplar va idish-tovoqlar. E'tiborsiz qoldirilgan televizor ishlamoqda. Xonaning yorug'ligi kuchli emas, biroq stol atrofidagi hammaga birma-bir qarab chiqayotgan Matildaning qop-qora ko'zlarini ko'rish uchun yetarli. U hamma o'z rolini o'ynashi kerakligini kuzatmoqda. Aks holda o'yinning u uchun qizig'i qolmaydi. Uning onasining tanasidagi qaltirash yaqqol sezilib turibdi. Barchadan ko'proq dahshatni ham u sezmoqda. Bu parokandalik bir hafta oldin boshlandi. Matilda maktabdan uyga qaytmadi. Faqatgina oradan bir oy o'tib, tungi soat 2da eshik qo'ng'irog'i chalindi. Biz Matildani o'ldi deb o'ylagan edik. Koshki shunday bo'lganida. Bu u emas edi. Uning tanasini kimdir egallagandek edi go'yo. Biroq u meni singlim. Yorqin sariq sochli, qip-qizil yanoqli, lekin uning qora ko'zlari ba'zida og'zini ochganida qiyshiq chirigan, insonga xos bo'lmagan tishlarini ko'rganimda singlim endi yo'qligini sezaman. O'sha paytdan boshlab bizning oilamiz u uchun o'yinchoqqa aylandi. U uxlamas, doimo o'yin bilan band. Kim u bilan o'ynashni istamasa, qolganlarning ko'z oldida dahshatli azobda jon taslim qilardi. Xuddi shu holat bizning buvamiz bilan sodir bo'lgandi. U Matildaga qarab qandaydir duolarni o'qigandi. Matilda gazga qozonni qo'yib, uni suvga to'ldirdi-da buvasini oshxonaga sudrab kelib, uning boshini issiq suvga tiqdi. Qanchalik qarshilik qilsa ham, nevarasini esga soluvchi maxluqning iskanjasidan chiqib keta olmadi. Dabdala bo'lib ketgan tanani olishimizga u ruxsat bermagani uchun oshxonadan taralayotgan qo'lansa hidga chidashga to'g'ri keldi. Matilda zo'rg'a eshitiladigan tarzda: "Oyi," dedi. O'gay onam qo'rquvdan qaltirab qiziga qaradi. U esa nigohi bilan stol o'rtasida turgan choynakni ko'rsatdi va oyim ham asta o'rnidan turib, qo'llari qaltiragancha hammaga choy quydi. Tugatib bo'lib o'z joyiga o'tirdi. Barcha shoshilmasdan choy ichishni boshladi. Bir hafta ichida biz nima qilish kerakligini tushunib bo'lgandik. Biz qizaloqning qo'lidagi qo'g'irchoq edik. Qo'g'irchoq. Shirinlik bormi? Ajal va hayvonilikka to'lgan ko'zlarini oyimga tikib so'radi. O'gay oyim yanada kuchliroq qaltiradi. So'nggi 4 bo'lagini bu maxluq 2 kun oldin yeb tugatgandi. Kecha xuddi shu savol berilganida oyim
Uyda shirinlik yo'qligini aytishi bilan mahluq uning chap oyog'ini bir bo'lagini tishlab uzib olib, choy bilan paqqos tushirgandi. Bint bilan o'ralgan, endi yiringlashni boshlagan yarasiga bir qarab, uning onasi past va qaltiragan ovozda gapirdi. Azizim, uyimizda shirinlik qolmadi. Ruxsat bersang, do'konga chiqib olib kelaman. Dedi qizcha javob olish va qochish umidida. Oye, siz qonun qoidani yaxshi bilasiz. Do'rillagan ovozda gap boshladi. Hech kim tashqariga chiqmaydi. Shirinliklarga kelsak, hech narsa yo'q dedingmi? Matilda tirjayib, qishiq tishlarini yalang'ochlab labini bir yaladida menga qaradi. Ular hozir nimadir bo'lishini sezishsa ham, hech narsa qilisha olmasdi. Matilda o'rnidan sapchib turib, qandaydir qo'shiqni hirgoya qilib, men tomon kela boshladi. Ko'zimdan yosh oqar, biroq ovozimni chiqarmasdan ko'zimni yumib, ajalimni kutardim. Yuzimdan bir necha santimetr narida pishillab olinayotgan nafas va qo'lansa hidni sezib turardim. Xudoyim, bu mahluqdan o'zing asra. Dahshat orasida asta shivirladim. Nima? Noinsoniy ovozda baqirdi-da qandaydir kuch bilan meni stuldan urib tushirdi. Men devorga boshim bilan urilib, o'zimni hushdan ketgandek tutdim. Biroq ko'z qirimda barchasini kuzatib turardim. Singlimning g'azabi tezda pastladi. Og'zini berkitib xiringladi va gapirdi. Uzr, juda ham qo'polmanda. Akamni o'ziga kelishini kutamiz chog'i. Axir uning suyaklarini sindirayotganimda og'riqdan qanday baqirishni eshitishim kerak. Lekin uni nigohi bir necha soniya ilgari buvim o'tirgan stulga tushdi. Stul bo'm-bo'sh, yo'lakcha tarafdan kalitni sharaqlagan ovoz eshitildi. Buvim eshikni jon jahdi bilan ochishga urinardi chog'i. Matilda bizning ko'rish maydonimizdan chetlashib, eshik tomon yugurib ketdi. Keyin esa buvimning yalinayotgan so'zlari, so'ngra azobdan baqirayotgani va oxirida sinayotgan suyaklar ovozi eshitildi. Dadam o'gay onamni qo'lini ushlab hamdardlik nigohida qarab qo'ydi. Biroq qonga bulangancha Matilda kirib kelishi bilanoq qo'lini tortib oldi. Asosan uni og'zi qonga to'la edi. Xonani temirning hidi tutib ketdi. Xo'sh, choyxo'rlikni davom ettiramizmi? So'radi u va stolga tupurib joyiga o'tirdi. Keyin so'kinib bir nimalar deya g'urilladi. İç-içimden Matilda'nın korna toygen bolsan deyip oylardım. Bana hayat. Xursand ovozda gapirdi Matilda. Va yana ornadan turup menge karab tırcaydı. Kördün mü, akaginim? Mening onam yaramaz. Baxil, senin singlin üçün bronta şirinlik olup koymaptı. Şunun üçün menge bron sovga kerek. Menga yoqadigan narsa esa sinayotgan suyaklar ovozi. Nima deding? Dedi-da, xoxolab kulib yubordi. Hushsizga o'xshab yotishdan mantiqi yo'q edi. Shuning uchun ko'zimni ochib to'g'ri unga qaradim. Lekin birdan qayerdandir najot kelgandek bo'ldi. Eshik qo'ng'irog'i chalindi. Ey, tiriklar bormi? Devor ortidan ovoz keldi. Qo'shnilar buvimning qichqiriqlarini eshitib, xabar olgani chiqishdi chog'i. O'gay onam dadamga qaradi. Uning ko'zlarida yashashga bo'lgan umid uchquni yaraqladi. Tirik qolishga bo'lgan umid. Matilda g'azab bilan kirish eshigiga qarab qo'ydi. U yerda buvimning jasadi yotardi. Nima qilishni yaxshi bilasiz? Dadamga qarab dedi u. Dadam indamay o'rnidan turib, buvimning chavaqlangan tanasini oshxonaga sudrab ketdi. Keyin asta kirish eshigi tomon yura boshlaganda, Matilda uni to'xtatdi. Dadam unga qaraganda, Matilda oyimning bo'ynidan gavdasiga qaraganda biroz katta bo'lgan qop-qora qo'li bilan bo'g'ishga shay turardi. Ahmoqlik qilish shart emas, dedi u. Dadam boshini ha degandek egdida eshik tomon ketdi.
Men devor tagida hamon yotardim. Shunda qiya ochirgan oshxona shkafchasida turgan pichoqqa ko'zim tushdi. U yerga pichoqni Matilda qo'ygandi. Ertalab u kuchugimiz Richard bilan o'ynagandi. Mana endi uni so'yilgan tanasi yuvinish xonasida yotibdi. Dadam va qo'shnilar suhbati zo'rg'a eshitilardi. Yo'q, hammasi joyida. Ha, bu mu? Yo'q, bu qon emas. Eski quvurlarni tuzatayotgandim. Ustimga sachrabdi shekilli. Rahmat, bizda hammasi joyida. Keyin atrofga sukunat cho'mdi, biroq yopilayotgan eshik ovozi ham eshitilmasdi. Oyim uning bo'ynini borgan sari qattiqroq siqayotgan Matildaga qo'rquv ichida qarab turardi. Eshik tagida nima bo'layotganidan xabari yo'qligi uchun bolakay asabiylashardi. Dada! Qichqirdi u. Dada! Yanada dahshatli tarzda o'kirdi. Oyimning yuzi o'qara boshladi. Biroq agar yordamga chaqirish uchun baqirsa, o'sha lahzada yo'q o'lishini sezib turardi. Men asta-sekin pichoq turgan tarafga emaklab bora boshladim. Bu vaqtda Matilda dadamni kutardi. Birdan kirish eshigi tarafdan biz turgan xonaga qarab kelayotgan dadam ko'rindi. Matilda oyimni qo'yib yuborib dadamga tikilib qaradi. Dadam oyimning oldiga kelib oqargan yuzi bilan aybdorona unga boqdi. Hammasi ayon. Dadam tirik qolishga bo'lgan so'nggi imkoniyatni yo'q qildi va hammasini maxluq aytgandek qilibdi. Nima gap, dadajon? Ishonchsizlik bilan so'radi Matilda. Dadam jim turardi. Sendan so'rayapman. Nima gap? Yana o'sha shaytoniy ovozda gapirdi u. Bu gapdan dadam va oyim sapchib tushishdi. Bu menga berilgan imkoniyat edi. Agar hoziroq o'ylaganimni amalga oshirmasam, yoki bu odam qo'ruvida chirib ketamiz, yoki xuddi buvimdek bo'lak-bo'laklarga bo'linib o'lamiz. Qandaydir bukri maxluqqa aylanib borayotgan bolakay tabassum qilib dadam tomon yaqinlashib borardi. Dadamni esa bu o'yinni davom ettirgani kuchi qolmadi. U shunchaki hissiz turardi. Men ko'zimni yumib, "Ming la'nat senga" deya qo'limga pichoqni olib, bor kuchim ila uni singlimning bo'yniga suqdim. Shu lahzada uyda chiroq o'chib, atrofni zulmat chegarasi qopladi. Uy ichi shu darajada sokin ediki, o'z nafasimni eshitardim. Pichoqni qo'yib yuborganimda kichkina tanani yerga yiqilgan ovozi eshitildi. Shu holatda bir necha soniya turdim. Lekin bu lahzalar yillardek edi go'yo. Nimadir yonimdan tezlik bilan o'tib ketdi. "Dada", dedim men. Biroq javob eshitilmadi. Devorni paypaslab mehmonxonadan chiqib, oshxonaga kirayotib, buvim hamda buvamning tanalariga o'rilib ketib, yiqilishimga oz qoldi. Chirigan tana hidi shu darajada jirkanch ediki, qayt qilib yubormaslik uchun og'zimni berkitib oldim. Shkafdan shamni olib, gugurt bilan uni yoqdim. Biroz nur yog'dusi mehmonxonaga bo'lgan yo'limni yoritib turardi. Kirish eshigi yoniga borib, u qiya ochiq ekanligini sezdim. Qochishimga qarshilik qiluvchi yagona sabab qo'shni xonadagi yaqinlarim edi. Bir ikki qadam bosib mehmonxonaga kiraverishda to'xtadim, chunki bu yerda dadamning tanasi yotardi. Tana noodatiy shaklda, ko'proq go'sht va suyak bilan palapartish to'ldirilgan qopga o'xshardi. Bu manzaraga ko'zimda yosh ila tikilib, hali hamon bu dahshatlar tugamasligini anglab yetdim. Agar men e'tiborimni xonaning burchagidagi qandaydir ovoz o'ziga tortmaganda, xayollar og'ushida ancha turardim. Men ovoz kelgan tomonga qaradim. Qo'limni yonib bo'lgan shamning mumi qizdirardi. Xona burchagiga tomon bir necha qadam qo'yganimda, oyimning jonsiz tanasini sezdim. Uning ustida qandaydir mavjudot o'tirardi. Garchi tana shakli singlimnikiga o'xshasa-da, qo'llar va oyoqlar insoni emasdi. Maxluq har silkinganda boshidagi sochlar to'kilardi. U menga orqa tarafi bilan o'tirib, bechora oyimning suyaklarini xuddi bo'ridek g'irchillatib tishlardi. Men orqaga tisarlayotib, yelkam bilan eshikni turtib yubordim.
Undan kuchli bo'lmasa da g'ichirlagan ovoz eshitildi. Matilda jimib qoldi. U meni borligimni sezdi. Asta-sekin men tarafga qarab tirjaydi. Akijon? Odamga xos bo'lmagan ovozda dedi. Kela qol o'yinni davom ettiramiz. Matilda og'zini keng ochib kulganida og'zidan qon suvdek oqdi. Men shamni u tarafga otib kvartiradan qochib chiqib ketdim. Yaxshiyamki podyezdda chiroq bor ekan. Birinchi qavatgacha yugurib tushganimda kulgu ovozini eshitdim. Podyezddan Mayka hamda ichkiyimni yugurib chiqib bu dahshatlar makonidan uzoqroqqa ketishga qaror qildim. Ancha uzoqqa yetib borganimda shu yerlik yigitlarga ko'zim tushdi. Qochinglar, u sizlarni ham o'ldiradi. Dahshat ichra baqirdim ularga. Javoban kulgu eshitdim. Men asir bo'lgan xonadonimizga qaradim. Mehmonxona derazasida Matildaning sharpasini ko'rdim. U darchada turib menga qo'l silkitdi. Yana dahshatga tushib yugura boshladim. Bu jahannamdan nariga ketish uchun tuni bo'yi yugurdim. Keyin politsiya bo'limiga tushdim. Ularga bo'lgan voqeani aytib berdim. Tekshiruvlar, sud meni o'z oilasini o'ldirishda ayblashdi. Dadamni, oyimni, buvimni, bobomni murdasi topildi. Hisobot bo'yicha singlimni tanasi topilmadi. Barcha sudlardan so'ng meni bir umrga jinnixonaga joylashtirishdi. Men o'z palatamdaman. Har kuni menga qandaydir preparatlar berishadi. Bulardan hatto tikka ham turolmayman va o'z tariximni yozyapman. Hozir uchrashuv vaqti keldi, lekin meni ko'rgani hech kim kelmaydi. Ammo men tanish ovozni eshitdim. Kechirasiz. Men akamni ko'rgani keldim. Uning ismi Mitch. Ming la'nat. Matilda.